Abdurrahman Abdulloh o'g'li degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Nimaga Makka Madinada raf'ul yadayn o'qishadi? Mansux bo'lgan bo'lsa, mansux bo'lganligini bizni mazhab olgan. Boshqa mazhablar mansux emas degan. O'shaning uchun boshqa mazhabdagilar raf'ul yadayn bilan o'qiydi. Bizni mazhabga bu ma'noda ta'na ham qilishgan. Imom Buxoriy rahimahulloh aynan raf'ul yadayn fis sala degan kitob ham yozganlar. Bu hadislarning sahihligini alhamdulillah qo'llab-quvvatlash uchun. Bu endi bizni Hanafilarga ta'na demaymiz Abu Hanifa, ya'ni Imom Buxoriyning fiqhlarini. Imom Buxoriy mujtahid inson bo'lganlar. Hadis borasida u kishi bir ijtihodga ergashlikka, boshqa mazhablarga ergashlikka majbur bo'lmagan zot, o'zlarini mujtahid mutlaq sifatida qabul qiladi ummat. Raf'ul yadayn masalasida u kishining mazhablari Imom Shofiyining mazhablariga mushtarak uyg'un bo'lgan bu masalada. Shuning uchun ularni biz u raf'ul yadayn qilayotganlarni ta'na qilmaymiz. Ya'ni o'sha diyorlarda, bizni yurtlarda qilsa aytamizki, bu masalani birodarlar bu joyda ko'tarsangiz ixtilof chiqyapti. Raf'ul yadayn namozda sunnatlaridan. Ixtilof bo'lsa, bu birlik vojib hisoblanadi. O'shanga bu vojibni dars ketqizmaslik uchun raf'ul yadayn qilmay qo'yavering, bizda dalil ham bor deymiz. Bu bilan narigi masalani chalkashtirmaslik kerak. Bizda buni qilishlik ixtilof olib keladi, janjalga olib keladi. Bundan saqlanish uchun bor Hanafiy mazhabining fatvosiga ijtihodiga ergashsak bo'laveradi. وانتشت روحي